Manager Maestros. Massimiliano Allegri, Juventus, Italiya chempioni, Italiya kubogi sohibi, Chempionlar ligasi finalchisi. Antonio Conte Chelsea bilan birgalikda ushbu jamoani ancha qiyin ahvolda qabul qilib olib, tezda o'yinini yo'lga qo'yib, birinchi urinishdanoq Angliya Premier Ligasi g'olibiga aylangan mutaxassis. Zinedin Zidan. Va o'z vaqtida dunyoning eng kuchli futbolchisi sifatida bir necha bor mana shu FIFA sovrinini qo'lga kiritgan murabbiy sifatida ketma-ket 2 ta mavsumda Chempionlar Ligasi g'olibi bo'lgan yagona mutaxassis Real Madridni ham Chempionlar Ligasida ham Ispaniya chempionatida, Yevropa Superkubogida, klublar o'rtasidagi jahon chempionatida hamda Ispaniya Superkubogida g'olib qilgan Zinedin Zidan. And the winner is Zinedin Zidan. Va Zidan bu mavsum boshqacha bo'lishi mumkin emasdi. Oltin dubl, ikkala super kubok, klublar o'rtasidagi jahon chempionati bularning hammasini aynan Zidan boshchiligida Real qo'lga kiritdi. O'z vaqtida u futbolchi sifatida ham bu sovrinni qo'lga kiritgan va eng ko'p qo'lga kiritgan insonlardan biri. Hisoblanadi. Endi Ronaldo va Messi davridan oldingi eng ko'p qo'lga kiritgan insonlardan biri.